Assalomu alaykum, gilamlar 300 obunachilari, yaxshimisizlar? Xudo xohlasa, sizlar bilan bugun 50% скидка tushgan gilamlar haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Kanalda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar, qo'ldan kelsa bir like bosinglar. Shu gilamlar haqida ma'lumotlar beramiz. Bu metrajli gilamlarimiz bo'ladi, obunachilar. Bularning hammasi 50, 60, 70% dan скидка tushgan, arzonlagan gilamlar. Gilamlarning har bir kvadrati avvalgi narxi 120 ming so'm, 110 ming so'm sotilgan, xabarlaringiz bor. Hozirda 1 metrini 35 ming so'mga tushirib qo'ydik. Kuri 80 santilikni 1 metri 35 ming so'mdan. Kimadir kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa, bu vajdan 4-5 rulon bor, 100-200 metre yaqinlik bor. Bemalol kelib do'konimizdan xohlagan metringizni xarid etsangiz bo'ladi. Например, ichidan bir 10 metr olaman desangiz ham 350 ming so'm pul bo'ladi. Agarda yog'dayingiz to'g'ri kelmay, shu pul ham yo'q bo'ladigan bo'lsa, xohlasangiz qarzına beramiz. Qarzi deganda nechik bo'ladi? 350 ming so'm pulingiz bo'lmasa, 10 metr olsangiz, ikki bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Masalan, 175 ming so'mdan keyingi oydan berib boshlayverasiz. Keyingi oy 175, uni keyingi oyna yana 175. 2 oyda gilamni pulini расчёт etasiz, расчёт bo'lib ketaveradi. Buning uchun bir dona pasport kerak bo'ladi bizlara. Do'konga kelasiz, 5 minutda ishlaringiz bitadi. Keyin bizada miningning gilamlar ham bor, obunachilar. Bular high-tech, hozirgi toza chiqib turgan Atacento berginning oboylari dim zo'r tushadi. И bular ipak bo'ladi, fosfor yuritilgan, в общем, dahshat chiqqan. Buni meni 80 santilik bo'ladi. Buni har bir kvadrati 200 ming so'mdan sotilgan. Endilikda shu vajda 1 metrini 80 ming so'mdan xarid etsangizlar bo'ladi. Kelasizdan 1 metrini 80 ming so'mdan olasiz. Bu vajam shu gap, masalan, 5 metr olaman desangiz ham 400 ming so'm bo'ladi. 400 ming so'm, masalan, bir korpusingizga 5 metrdan ketadi. 400 ming so'm bo'ladi. Pulingiz bo'lmasa, keyingi oy 200 ming so'm, uni keyingi oyna 200 ming so'm bersangiz bo'ladi. 2 oydan buni ham расчёт etib bersangizlar bo'ladi. Keyin bizada miningning ipakkini zo'rlari, бархатный шерсть lar bor. Bular taqir emas, bular obunachilar, hammasi qalin 200 ming so'mdan sotilib turgan vajlar. Hozirda shu vajdan ham 1 metrini 65 ming so'mga tushirib qo'ydik. Shu vajdan 1 metrini 65 dan bo'lganda 10 metr olsangiz, 10 metr bir uzun bir dalaningizga yetadigan bo'lsa ham 10 metr olsangiz ham 650 ming so'm bo'ladi. Pulingiz yo'qmi? 50 ni beringda 600 ni 2 oyda bo'lib to'lang, 300 300 dan. Keyin bularning bunda oq цвет lari bor. Bular ham shuningdek bahoda bo'ladi. Bularning hammasi qalin, sifati zo'r gilamlar. Qalinligini ko'raman desangiz, yine ko'rdingizmi? Yipqa qalin emas. Imdatib ko'rsangiz ham yine qarang. Ko'rdingizmi? Vorsi baland. Gullar ham ko'rsatib ber. Gullar ham jannat gulli, в общем, dahshat va zo'r, sifatlari yaxshi. Yine keyin xudo xohlasa sizlar hozir gilamlar haqida ham ma'lumotlarni beramiz. Shu 50% tushgan. Keyin 50%lik gilam olsak 1 yildan cho'zib berasizlarmi degan ma'lum nanam so'rab turibdilar. Yo'q, obunachilar. O'zi arzon bahoda распродажа bo'lgandan keyin 1 oy, 2 oy qarzini beramiz. Lekin yani yillab berib bilmaymiz, to'g'ri tushunasizlar. Lekin shuningdek arzon gilamlar kerak bo'lsa, bemalol gilamni o'chiga kelaverasizlar. Bizani do'konimiz Urganchda, ko'yna mashin bozor yonida bo'ladi. Yayibar. Ishi gilamlarimiz ham 50% скидка tushgan. В общем, dahshat. Bu yipka taqir emas. Bahosini arzon aytgandan keyin ham bahosini ham hozir aytib o'tamiz. Кожа li, saçaklı, qalin kamina qalin bo'ladi, taqir emas. Buni har bir kvadrati 120 ming so'mdan sotgan. Endilikda do'konimizga kelasizda, yari bahosi 60 ming so'm. Agarda siz ish vajdan 60 ming so'mdan xarid etaman desangiz, например, ishi 3 metre, 4 metr 12 kvadratlik gilam. 720 ming so'm gilamni durishi. İşte bir ulli gilamingiz 720 ming so'm. Bo'lib to'lasangiz ham bo'ladi, xohlasangiz naqd pul berib olib ketsangiz ham bo'ladi. Oldindan bir 220 ming so'm bersangiz 500 ming so'm qoladi, 500 ming so'mni keyingi oyda bersangiz ham bo'laveradi. Bir oyda bo'lib to'lasangiz, masalan, o'zingiz ham bilinmay ketadi. 500 deganingiz hech narsa pul emas. Keyin bundan buni boshqacha gullari bor. Bu qalinroq chiqqanlari bular. Bular иранский качество da chiqqan bo'ladi. Aytganing, buni endi turi ko'p. Buni qimmati ham bor, arzoni ham bor. Bu иранский качество da chiqqan кожа si 2 santilik bo'ladi bularni, ya'ni 5 santilik emas. Kalta кожа li bular 200 ming so'm sotilgan, hozir 100 ming so'm. O'rtacha sifatda bo'ladi bular, dim qalin emas, dim yupqa emas. Keyin qizil цвет so'ragan mijozlarimizga bunda qizil цвет lari bor. Qizil цвет ni dahshat chiqqanlari bor. Yine. Nima deydi bu obunachilar? В общем, konkret zo'r turadigan vajlar. Agarda ish vajda yoqadan bo'lsa,. Bemalol do'konimizga kelib xarid etsangizlar bo'ladi. Bularni bahosini to'xtaladigan bo'lsak, bahosi 200 ming so'm. Ya'ni kelasiz, 100 ming so'mni olib ketsangiz bo'ladi, turishi 1 million 200 ming so'm. Agarda 1 million 200 pulingiz bo'lmasa, hozir bir 500 ming so'm bering, 300 ming so'm bering, pul bermasangiz ham keyingi oyda 2 oyda расчет etib bering. 600 600 dan 1 million 200 2 oyda расчет etsangiz ham bo'laveradi. Bunda ipak gilamlar bor. Bular egizak gulli, 2 gulli bo'ladi. В общем, dahshat chiqqan bular ham. Qalasangiz bo'ladi. Bularnikini 160 ming so'mdan sotilgan, endilikda 80 ming so'm bir kvadrati. Razmeri 3 metr, 6 metr, 18 kvadrat. 80 dan 1 million 440 ming so'm gilamni turishi, 6 metrlik gilamni turishi 1 million 440 ming so'm. Siz buni masalan 2 oyda bo'lib beraman desangiz ham oyina 720 ming so'mdan tushadi. Keyingi oy 720 berasiz, uni keyingi oy yana 720 berasiz. Üstüne hech qanday na minmaydi, pul minmaydi, shu pulni o'zini bo'lib to'laysiz. Keyin ko'pchilik bizlardan bu gilamni boshqacha razmerlardan ham so'rab turibdi. Obunachilar, bu ko'rsatib turgan 50% tushgan gilamlarimiz razmerlari 100% to'liq emas. Sanoqli qolgan, ko'p emas. 3 4, 3 5, 3 4, 3 7, 3 6 ashunday razmerlaridan bir dona, bir dona, ikki dona, ikki dona qolgan. Masalan, hamma razmeri 100% yo'q. Sanoqli qolgan. Agarda sizga razmeri to'g'ri keladigan bo'lsa, foydalanib arzon bahoda yarı bahosini olib ketishingiz mumkin. И qarzini ham olishingiz mumkin. Bunda buni boshqacha jannat gulli varianti. Inang ishvajni razmeri 3 metre 5 metr degan 15 kvadratlik gilam. Bu gilamimiz кожа si 5 santilik qalin кожа da chiqqan, sifati yaxshi. И bu akril bo'ladi bular. Narxlari nelari yaxshi bo'ladi bular. Ining. Ining. Ko'rdingizmi? Ining. Taqir qol emas. Kelasiz, ishi gilamman. Bir kvadratini hozir 100 ming so'mdan olsangiz bo'ladi. Avvalgi narxi 3 million bo'lgan, hozir 1,5 million so'mga tushib turibdi. Ishi gilamni to'g'ri o'zini kelasiz, 1,5 million so'mga bera beramiz. Pulingiz bo'lmasa, keyingi oydan 500 500 dan 2 oyda bo'lib bersangiz bo'ladi. Oldindan bir 500 ming so'm bersangiz, 2 oydan 500 500 dan bo'lib berasiz. Bu vaj shu yurtdoshlarimizga yengillik bo'lsin, yaxshi bo'lsin, gilamni bo'q qasillar deb shuning arzon bahoda и qarzini berib turibmiz. Qo'lingizdan kelsa bir layk bosib beringlar, xudo xohlasa bu video layk bossangiz sizdan megabayt ketmaydi, pul yetmaydi. Layk bosganingiz, kommentariya o'z fikringizni qoldirganingiz boshqa yurtdoshlarimizga kengroq tarqalishi uchun bo'lgani kerak bo'ladi. Qo'lingizdan kelsa bosib beravering. Bunda gilamni иранский varianti. Bularni ko'pisi taqir bo'lmaydi bularni. Qalin bo'ladi, yaxshisi bo'ladi. Bular 250 dan sotilingan bir kvadrat. Razmeri 3 metr 4 metrlik 12 kvadrat 250 3 million so'm gilamni turishi. Иранский gilam 3 million so'm. Hozirda 1 million 500 ming so'mga tushib turibdi. 500 ni bering, 1 million so'mini 2 oyda bo'lib beraverasiz. Har oyina 500 500 ming so'mdan tushadi. Hech qanday bizada bankka aralashmaydi obunachilar. Shu yerda ham eslatib o'tadi. Bankka aralashmaydi, o'zlarimizga kelib bo'lib to'lab beraverasizlar. Pena degan vazni umuman yoddan chiqarib berasizlar. Bir dona miningning кусок gilam oladiganlara bir dona pasport bilan kelsangiz ham bo'laveradi, ishingizni bitirib beramiz. Plastik bilan kelsangiz, ko'proq gilam olaman desangiz ham undan ham ishingizni bitirib beramiz. Masalan, 20-30 million so'mlik, 40-50 million so'mga yaqin gilam olaman. Unchakli summa berasizlarmi qarzga deganlara pasport plastikka kelasiz, bemalol xaloningizni xarid etib ketaverasizlar. Keyin bunda qizil цвет da в общем dahshat gilam. Men ko'ring ko'rinishini. Razmeri 3 metr 4 metrlik. Bahosi 200 ming so'mdan sotilgan, hozir 100 ming so'mga tushib turibdi. Turishi 1 million 200 ming so'm. 200 ming so'mga bering, 1 million so'mini 2 oyda bo'lib bersangiz ham bo'laveradi. Necha ekan bu narsalar? В общем dahshat. Zo'r chiqqan. Keyin bunda qalin chiqqan, eng premium качество da chiqqan gilamlarimizdan biri. Razmerlari 3 metr 5 metrlik mana obunachilar. Kelib bemalol ish vazidan ham xarid etsangiz bo'ladi. 15 kvadratlik gilam, 3 metr 5 metrlik. Mening в общем dahshat gilam. Holnadi Adeliya degan. 300 ming so'm sotilingan. Hozir kelasiz yori bahosida. 150 ming so'm. 15 kvadrat 150 manat 2 million 250 ming so'm gilamni nasi turishi. 250 ni bering, 2 million so'mini 2 oyda bo'lib bersangiz ham bo'ladi. Bu yana shakar durmaydi, chaya durmaydi dedilar. Mana shuning gilamlar bular qalin bo'ladi. Ko'rdingizmi? Videoda dumon bilinmaydi, kelib ko'rsangizlar. В общем, dahshatlar. Bunda saqlangan gilam hozir 1050% skidkada. 200 ming so'm. 400 ming so'mdan sotilgan. Hozirda 200 ming so'm 1 kvadrati 12 kvadrat turishi 2 million 400 bo'ladimi shunda? Bu bundan ham qissa. Ko'rdingizmi? В общем, orasi ochilmaydi buni. Hem endi arkasini o'zini ko'rsangiz ham arkasini o'zi bir g'olim bunasi bor. Urgaz zavodniki. В общем, dahshat chiqqan mana. Keyin gulsiz kerak mana uyim ramkali deganlari bunda ramka variantda chiqqanlari bor. Chetlar ramka bo'lib qo'shilib chiqqan bularni. Nozik obunachilar, свет lar ham kameradan свет. В общем, dahshat свет lar chiqqan. В общем, konkret. Bahasi 300 ming so'm. Razmerlari bularda 3 metre 5 metrda yana bo'ladi obunachilar. 3 metre 5,5 metrlik yo'q ekan. 3 metre 5 metr degan razmerlari bor, 15 kvadratlik 2 million 250 ming so'm. Endi qon razmerlari yo'q. Sanoqli sanoqli qon kimgadir to'g'ri kelsa foydalanib qolasiz. Boshqa gilamlardan bor hamma razmerlari. Endi shu yerdan kam qon. Keyin bunda boshqacha dizaynda chiqqani bor. Ya'ni nima deydi bu? Bahasi bularniki 200 ming so'mdan sotganmiz. Endilikda 100 ming so'm. Kelib 100 ming so'mdan ishi gilamni xarid etib ketsangiz bo'ladi. 1 million 200 ming so'm, 200 ni bering, 1 million so'mini keyingi oyda bo'lib beraverasiz. Keyin obunachilar, bu yana o'tsangiz bizada gilam ko'p, assortimentlari gilamlardan ko'paylik, bu yandan boshqachalarini yayib beramiz. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz mavi свет, синий свет li gilamlarni ham ko'rsat deydilar. Xudo xohlasa hozir синий свет laridan birinchi chetdan yayib beramiz. Gilamlardan assortimentlar ko'p, ining ko'rib baho beraverasizlar. O'zingizga yoqqan gilamlarni xohlaganingizni shu xohlasangiz naqd pul, xohlasangiz qarzdan beraveramiz. Keyin bizada iminingni metrajlar bor obunachilar. Bu vajlar ham 50% skidka amal etadi. 200 ming so'mdan sotilgan, endilikda 100 ming so'm. Kelasiz, halol metringizni qirqib olsangiz bo'ladi. Bir 10 metr, 15, 20 metr chiqadi bular. Ostatga emas. Yine kelib turib ishlar ham 50% skidkada yine. 100 ming so'mdan, nima deydi? Metraj 1,20lik 100 ming so'mdan olib ketsangiz bo'ladi. Masalan, 10 metr olsangiz ham 1 million bo'ladi. Bir koridor 10 metr olsangiz 1 million bo'lsa, 1 so'm pul bermay ketsang, keyingi oydan beraverasiz. 500 500 dan 2 bo'lib bering, bilinmay ketadi. Kuningizda 10 ming so'mdan ham tushmaydi ekan. Bunda boshqacha variantlari, gulli variantlari, endi Atacento variantlari, iminlari bor yine. Agarda kichkinaroq кусок i bo'lsa, bularni 60-65 dan ham bera beramiz. Agarda yupqaroqini кусок i bo'lsa, 30-25 ham bera beramiz. Masalan, kichkina kichkina qilgan кусок lari bo'lsa, yine иранский gilamlar, в общем, dahshatlari. Bunda gilamni zo'ri, konkreti. Hozirgi remontlara nelara tushadigan gilamlar, nima deydi bu? В общем, dahshat chiqqan. Bir kvadratini bilasizlar 250 ming so'mdan sotganmiz. Shu vajni har bir kvadratini 250 dan sotganmiz. Endilikda yori bahasi 125 ming so'm. Kelib bir kvadratini 125 ming so'mdan olib ketsangiz bo'ladi. Qalinligini ko'rsatib o'tamiz. Ko'rdingizmi? Bu ip qog'oz emas. Sak zavodini original gilamlarining orqasi tekis to'qilingan, sochak ham mahkam xolos. В общем, dahshat. Pulni hisoblab beraymi obunachilar? 15 kvadrat 3 metre 5 metrligingiz 3 million 750 ming so'm gilamni turishi. Hozirda 50% skidkada 1 million 875 ming so'm. Kelasiz 1 million 875 ga shu vajni bemalol xarid etsangiz bo'ladi. Pulingiz yo'qmi? 375 ni bering, 1,5 qiladi, 2 oyda bo'lib bering xarob planni. Bunda синий цвет da chiqqan gilamlarimiz bor. Yine. 3 metre 5 metr degan razmer 15 kvadratlik gilam. Ishini turishi 3 metre 5 metr. Bir kvadratini 300 ming so'mdan sotganmiz. Bundan ko'p odamga sotganmiz. Endi razmerlari qolmagan. Hozirda 150 ming so'mga tushirib qo'yibmiz. 15 kvadrat 150 dan 2 million 250 ming so'm. Yori bahasi 2 million 250, 250 ni bering, 2 millionni bo'lib to'layverasiz. Bunda gilamni boshqachasi, необычный chiqqani. Nima deydi bu? Bularniki 3 metre 4 metrlik gilam, 12 kvadratlik. Bahasi 2 million 400 ming so'm. Hozirda 1 million 200 ming so'mga qo'yibmiz. Kelib foydalanib qolaveradigan yeri. 1 million 200 ming so'm bo'lgandan, masalan, 200 ni bersangiz, 1 millionni 2 oyda bo'lib bersangiz. Obunachilar, bu yerdan foydalanib qoladigan yeri, hamma ham miningni arzon bahoda gilam qo'yarmiz. Kelib bemalol olib ketinglar. Pasport bilan kelinglar, 5 minutda ishlaringizni bitirib beramiz. Hech qanday muammo yo'q. Kelasiz, ishingiz bitib ketaveradi. Pensioner analarimiz bo'lsa, dim darrov bitadi. Pensioner, pensiya olib o'tirgan analarimiz bo'ladigan bo'lsa, dim zo'r bitadi. И подарка lari bilan beramiz. Pensioner analarimiz uchun подарка beramiz. O'zi keladi. 5 minut, 10 minutda uzoqqa ishini bitirib beramiz. Keyin bizadan gilam olganlar, bir dona gilam olsam ham доставка qilib berasizam deganlar, yo'q, bizada uning emas. Bizada 5 million so'mdan oshsa gilamingiz. Uyingizga olib borib, qirqib, tikib, toqlab beramiz. Ularni hech qaysisidan pul olmaymiz, xudo xohlasa. Uylaringizga olib borib, do'shab, qirqilinadigan yerlari, bichilinadigan yerlari bo'lsa, bichib, toqlab, zo'r etib chiqarib berib ketadi. Shu toqlidan bolalar bor. Endi bu gilamga qarang, qizil цвет dagi gilam, dahshati. Kelaverasizlar, ishingni yaxshi premium sifatdagi gilamlar bo'lsa, ishi gilammayapti. Dahshati bor gilam, obunachilar. Ibnsini ibsi qalin ekan. Ibsini yine. Hozir ko'rasizlar, bu gilamga qaranglar. Bundan dim ko'p sotganmiz avval. Trendda turadi bu gilam. Zilli degan gilamimiz. Yine. Ne deydi bu? В общем, dahshat chiqqan. Kvadratini 130 ming so'mga tushirib qo'ydik ishi gilam, obunachilar. Kelasiz, 130 ming so'mga olib ketaverasizlar. Dahshat chiqqan. Razmeri 3 metr, 5 metr, 15 kvadratlik gilam. 130, 1 million 950 ming so'm. Oldindan 450 ni bering, 1,5 million qoladi, 3 oyda bo'lib to'layvering. 500-500 ming so'mdan oyina bo'lib to'lasangiz bo'laveradi. Yine. Nima deydi? Keyin obunachilar, bularni yoyamiz desak, to'g'risi ham ko'rib tursa, gilam ko'p. Bu yoqlar ham pars bo'lib yotibdi, yine ko'raveringlar. Bu yoqlar yana diqilib yotibdi. Hamma yer pachka gilam ko'p. Gilam 4 etaj do'konni hamma yeri gilam. Podval, orqa taraf, xudo xohlasa, hamma yer gilam. Bularni sizlarga sotib bo'lib to'lasangizlar ham, shu bizlar ham foydalanamiz, sizlar ham, yurtdoshlarimiz ham yengillik bo'lishi uchun. Nima deyman, shu bilan videorolikni yakunlayman. Kanalda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Qo'llaringizdan kelsa bir like bosinglar. Nima deyman, shu bilan videorolikimiz yakunlanadi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.